100 nomerli Kobaltimiz bor edi. Полный наворот bo'lyapti. Premier tablo o'rnatilyapti. Боковой электронный, bagajlarigacha электронный, шумки, bar, rul, monitor, торпедка уже, обшивка уже, magicar, start stop, moshina uchun nima наворот bo'lsa, hammasi qilinyapti. Hop, tablo ulandi почти. Uni ham bitta обзор qilib ko'rsatib yuboramiz. Keyingi MCM Kobaltimiz bor, Midnight paket. Hop, bu avtomobilimizni to'liq шумоизоляция qilib beramiz. Mana yangi mashina, faqat полик solganlar. Mana bu o'zini monitori sal yoqmadi dedilar. Tez qo'yamiz. Malibu 2 bar, Malibu 2 rul, полный шумки, обшивка кожа lar bo'ladi. Kuzatib boringlar, start stop ham qo'shib yuboramiz akamlarga, xudo xohlasa. Keyin Kobaltlar uchun mana xizmatdamiz. Uni ketiga yana bitta MCM, bu ham Midnight paketda yangi. Hop, bu yoqda ham Cobalt, Spark, bu yoqda Spark, Cobalt turibdi hammasi. Hop, qilinayotgan ishlari bunisiga Malibu 2 bar o'rnatilyapti. Rullari кожаный bo'ladi, обшивка lar кожаный, oyna ko'taradigan, start stop qilinadi. Круговой тонировка, солнцезащита, laminatsiyalar ham bo'ladi. Yangi mana bunaqa MCM Cobalt olib nima qildirmoqchi bo'lsanglar, olib kelsanglar, ishlarni bitirib beramiz. Keyin Cobaltimiz, bu ham MCM, faqat Midnight emas, серый salon, ko'ryapsizlar, tablolar yangicha, monitor. Bari yo'q mashinani Malibu 2 bar hozir o'rnatish jarayonida, xudo xohlasa. Yana bir qancha ishlari bor, kuzatib borilasiz. Tracker 1 avtomobili bor. Bu Tracker 1 ga Malibu 2 bar o'rnatish jarayonida. Trackerlarda bilasizlar, birida bar chiqmagan. Xuddi shunaqa mashinalar uchun biz Malibu 2 barlarni o'rnatib, ishlarni chiroyli qilib bitirib beramiz. Premier tabloni Cobalt avtomobiliga установка jarayonidamiz. Xo'p, yana bitta Cobaltni shunaqa zo'r proyekt bo'lyapti. Premier tablolar bilan o'rnatiladi. Hozir mana ma'lum bir qismi ulangan, парковка larni o'qiyapti, taxometrlar ko'tarilyapti. Ikkita ошибка lari bor, mana bagaj ochuvligini ham o'qib turibdi. Пробег larigacha ham chiqqan. Yangi tablo qirilib urinib qolmasin deb bunaqa qilib ishlab qo'yganmiz. Hozir установка bo'lgandan keyin yig'ib beramiz. Bu original, haqiqiy Premiera tablosi. O'z o'rnida tushadi, ishlaydi. Hop, kuzatib boringlar. Hozir jarayondamiz.